mashhur san'atkorning farzandi ekanligini sir tutgan, boks bilan professional darajada shug'ullangan va Durdona Qurbonova bilan ishlaganidan afsuslangan Shahzod Sultonov 28 yoshda. Shahzod Sultonov san'atkorlar oilasida tug'ilgan, aktyorlik bo'yicha ta'sir olgan ijodkor. U kino, serial va kliplardagi ishtiroki bilan tomoshabinlar nazariga tushgan. Uning nafaqat aktyorlik mahorati, balki kelishgan tashqi ko'rinishi ham tomoshabinlar e'tiborini tortadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Otam bokschi bo'lishimni istagandi. U xonanda Oybek Sultonov oilasida kenja farzand bo'lib dunyoga kelgan. Otasi o'z davrining mashhur xonandasi bo'lishiga qaramay, kenja farzandini sportchi bo'lishini orzu qilgan. Otam juda kichikligimdan boshlab boks bilan shug'ullanishimni istagan. Mahallamizda boks bo'lmagani uchun avvaliga Muay Thai sport turi bilan shug'ullanganman. U paytda sportni his qilganmanmi, yo'qmi bilmadim. Ammo keyinchalik sport hayotimning bir bo'lagiga aylangan. Yuqori sinfda o'qigunga qadar bokschi bo'laman deb orzu qilardim. Bolalikda sho'x bo'lganman, ammo ko'cha-ko'yda urushishni yomon ko'rardim. Chunki ustozim zarbangni kuchini ringda ko'rsat deb ko'p ta'kidlardi. Maktabdagi baholarim u qadar a'lo bo'lmagan, chunki asosiy vaqtimni sport zalida o'tkazardim, deydi Shahzod Sultonov. Moddiy qiyinchiliksiz ulg'ayganmiz. Aktyor bolaligi go'zal o'tgani, otasi ularning yaxshi yashashi uchun barcha imkoniyatlarni yaratib bergan haqida gapirdi. Ko'pchilik ijodkorlar intervyu berganda bolalikda moddiy qiynalgani, ishlagani haqida gapiradi. Maqtana olamanki, menda bunday muammolar umuman bo'lmagan. Otam to'ylarga borar va topgan daromadini farzandlariga sarflardi. Hech qachon puldan zo'riqqanimizni esla olmayman. Kenja farzand bo'lganim uchunmi, meni ko'proq erkalatishardi. Hozir o'ylab qarasam, bolaligim shahzodalarga xos o'tgan, chunki og'zimdan chiqqan narsani muhayyo qilishardi, deydi aktyor Shahzod Sultonov. Sendan aktyor chiqmaydi. Shahzod Sultonov ustodlarining ishonchsizligi va 3 yil faqat massovka rollarda suratga tushgan haqida gapirdi. San'atkor bo'lishimga oilam hech qachon qarshi bo'lmagan. San'at oliygohiga o'qishga kirganimda ham quvonishgan. Ammo hech qayerda otamning nomini sotmaganman. Tabiatan bunday yo'l tutishni yomon ko'raman. Ammo ustozlardan birining gapi yuragimga qattiq botgan. Sendan aktyor chiqmaydi, plastikang yo'q degan. Hali aktyor bo'lishimni isbotlayman deb qayerda casting o'tkazilsa ishtirok etardim. Ammo 3 yilgacha birorta syomkada massovkadan boshqa rolni berishmagan. 3-chi kursda bir klipmeyker klipga chaqirgan. Bitta sahna bor, seni yaqqol olaman. Faqat u sahna tushdan keyin olinadi degan. Xursand bo'lib yoz chillasida bu sahna suratga olinishini kutib o'tirganman. Ammo ha deganda u chaqiravermagan. Yoniga borib, "Aka, meni sahnam qachon suratga olinadi?" desam, "Voy, ismimdan chiqibdi-ku. Syomka tugadi. Keyingi klipga olaman" degan. Rosa xafa bo'lganman. Shu qilganingiz uchun ham o'zim rejissor bo'laman deb ketgandim, deydi aktyor Shahzod Sultonov. Sardor Rahimxon meni qo'llagan. Aktyor Sardor Rahimxondan minnatdorligini, u sabab ilk katta rolni ijro etgan haqida gapirdi. Sardor aka bilan tanishuvimiz juda qiziq kechgan. Oliygohda magistrlarning diplom ishi namoyish etiladigan bo'lgan. Sardor Rahimxonni taklif etishgan. O'sha tadbirda men ham kursdoshim bilan ishtirok etdik va so'ngida Sardor Rahimxon bilan suratga tushdik. O'shanda u inson bilan tanishib qolganman. Keyinchalik u inson klipi uchun casting o'tkazayotgan haqida eshitib qoldim va telefon raqamini topib qo'ng'iroq qildim. Eng qizig'i, u inson meni tanidi. Agar rejissor qarshilik qilmasa, klipida tushishim mumkinligini aytdi. Ba'zi insonlar ishonchsizlik bildirayotgan bir paytda u insonning yordam qo'lini cho'zgani katta kuch bag'ishlagan. Sardor akadan odamning ortidan gapirmaslikni va yomon gumonda bo'lmaslikni ham o'rgandim, deydi aktyor. Ayollardan taklif ko'p bo'lgan. Aktyor endi tanilib kelayotgan paytida ba'zi ayollardan g'alati takliflar olgan haqida so'zlab berdi. Bu haqida gapirish noqulay, ammo juda ko'p ayollar bunday taklifni bergan. Birinchi marta eshitganimda shok holatga tushganman. Bir opa qo'ng'iroq qilgan va muhim masalada gaplashib olishni aytgan. Ijodingiz haqida degani uchun ham kelishilgan yerga borganman. Sizga prodyuser kerak, pul tikamiz, ko'taramiz deyapti. Opa, men xonanda emasman, aktyorman. Menga homiy kerak emas dedim. Balki mana bunday mashinalar haydashni istarsa dedi. Keyin bilsam, uning taklifi butunlay boshqa mavzuda ekan. Unga ha yoki yo'q deb javob berishimni o'zi kifoya edi.
Afsuski barmoqlar barobar bo'lmaganidek, erkaklar orasida ham, ayollar orasida ham bunday insonlar topiladi. Bu insonning kasbi bilan bog'liq emas. San'atda shunday aktrisalarni ham uchratganmanki, erkak kishining ko'ziga tik qarab gapirmaydi, deydi aktyor Shahzod Sultonov. Shahzod Sultonovning shaxsiy hayoti bilan bog'liq mishmishlar bisyor. U Sog'diyona Azimova, Firuza Normatova va Zarina Yo'ldoshova bilan ishqiy munosabatda bo'lgan haqidagi mishmishlar omma orasida tarqalgandi. Uch aktrisa bilan ham ijodiy loyihalarda birga ishlaganmiz. Hammasini hurmat qilaman, ammo ular bilan o'rtamizda hech qanday munosabat bo'lmagan. Aktrisa bilan oila qurishingiz mumkinmi deb ko'p so'rashadi. Albatta mumkin. Faqat undan keyin san'atdan ketishini istayman. Chunki oilali ayolni eridan boshqa erkaklar ko'rmasligi kerak. U omma e'tiboridan chetda yurgani ma'qul, deydi aktyor. Ko'zim ko'rmay qoladi deb qo'rqqandim. Aktyor 1 yil avval Andijonda boks bo'yicha katta jang o'tkazdi. Jang uning g'alabasi bilan yakunlangan bo'lsa-da, u ko'zidan jiddiy jarohat oldi. Aktyorlikka yuz muhim ahamiyatga ega. Boksda esa u birinchi galda nishonga olinadi. O'tgan yili tavakkal qilib, jangga rozi bo'ldim. Ammo jang oldi, bu aktyorlik karyeramga jiddiy xavf solish haqida ko'p gapirishdi. Bundan tashqari ko'pchilik insonlar ishonchsizlik bildirishdi. Aktyorku eplay olmaydi deganlar ham ko'p bo'ldi. Jangda yutsam ham, yutqazsam ham odamlarga mavzu bo'lishimni bilardim. Raqibimning zarbasidan ko'ra himoyasi kuchli ekan. U meni ancha charchatdi. Yuzimdan ikkita jiddiy zarba oldim. Yuzim uvushib, hech narsani his qilmay qoldi. Undan keyin bir ko'zim xaralashib, asta shib umuman ko'rmay qoldi. Ammo jang mening g'alabam bilan yakunlandi. G'olib bo'la olmaysan deb yuzimga yoki ortimdan aytgan insonlar oldida yuzim yorug' bo'lganidan juda quvondim. Ammo ancha vaqtgacha syomkalarda ishtirok eta olmadim. Eng yomoni, ko'zim ko'rmay qolishi deb qo'rqqandim, deydi aktyor Shahzod Sultonov. Durdona Qurbonova bilan ijro etgan rolimdan afsuslanaman. Aktyor Hindi shou loyihasida suratga tushgan rolidan uyalishini va iloji bo'lsa, uni umuman ko'rishlarini istamasligini aytib o'tdi. Hindi shou loyihasida suratga tushganimdan haligacha afsuslanaman. Unda Durdona Qurbonova bilan rol ijro etib, g'alaba qozongandik. Ammo unda hind kinosiga taqlid qilib, qo'l uchlashgan sahnalarimiz bor. Ishonasizmi? Ana shu rolni ijro etganim uchun o'zimni kechira olmayman. Tomoshabinlar iloji bo'lsa, men chiqqan sonini ko'rmatliklarini istayman, deydi aktyor Shahzod Sultonov.